Qodirjon, rahmat kechga qolib ishlaganingiz uchun, yaxshi yetib oling. Nodirbek, sog' bo'ling. Bo'ldi. O, charos, charos, ehtiyot bo'lib yetib oling uyingizga. Rahmat sizga. Charos, o'taroq borib qo'yaman. Kechqurun qiz bola bitta o'zi yurishi yaxshi emas. Mashinangdan ko'ra piyoda ketganim yaxshi. A mashinamga nima qilibdi? Gap mashinada emas, haydovchisida. O'zing olmagin. Charos, o'tir. Mayli, o'zing bilasan unda. Uf, nima qilasiz orqamdan yurib? Mana bu tomonda turaman. Sumkangizda nima balo, g'ish bormi? Yo'q. Manimcha appenditsit bo'ldim u. Operatsiya bo'laman. Bo'ldi, yuring, yotavermasdan. Siz ham shu atrofda turasizmi? Ha? Bo'pti, yuring, nima qilib o'tiribsiz yotib? Yuring. Oy, Endi yo'talibroq keladi-da. Bunday charos deysizmi nima? qanday yutaribroq keladi.